Xizmatdan sovchilikka kelding? Yo, yaxshi-yu. Uyda ayolim yo'q edi ya, opalar. Amaqa urib qo'ymaysizmi? Yana ozgina burilsa urib qo'yaman. Xullas, anaqa kuyov bo'lmish manman. Sevgidan kuyganchiga bo'lib. Odam bo'lib keldik, odam bo'laveraylik ya. Hoy, Xullas, sizda bir gul bor ekan. Bizda bitta bulbul bor. Ammo shu gapingga menda ham tushib qoldim. Kechani ham o'g'lingiz qotil. Hojiga uni premyera qilamiz-u. Voy, premyera qilar ekanmiz. Uka, shu mahoratingga shunaqa haqorat keldi-yu. Yigit tuya bo'ri bo'ladi, yonidagilari hasharot bo'ladi, qiz otasi bermaydi. Tuya bo'ri siqilib qoladi, o'zini o'ldirmoqchi bo'ladi. Tayson asabga tegadi, chiya bo'ri qolgan tishini ham urib to'kadi.